Saharlikda meni yevol. Kun bo'yi seni to'q tutaman. Mendagi kaliy yurakka foyda. Po'stlog'im qoraysa shirinroq bo'laman. Ko'p yeb yuborma. Men oqsilga boyman. Saharlikda meni yesang, och qolmaysan. Kun bo'yi tetik bo'lasan. Energiyang ham tushmaydi. Menda suv juda ko'p. Saharlikda meni yesang, kun bo'yi chanqog'ingni bosaman. Seni salqin va tetik tutaman. Biz qayta ishlangan mahsulotmiz. Saharlikda bizni yema. Juda sho'r va yog'limiz. Chanqatamiz va holsiz qilamiz. Og'ayni, saharlikda nima yeymiz? Alloh nima bersa, shuni yeymiz. Tutayotgan ro'zangizni Alloh qabul qilsin. Men seni tishlaganimda ko'pchilik buni yomonlik deb o'ylaydi. Oxirigacha ko'r. Sababini bilib olasan. Meni uzoq silashadi. Dumim shunaqa sekin qimirlaydi. Shu payt men ichimda jim asabiylashaman. Menga ko'pincha sut berishadi. Lekin ichim bezovta bo'lishini hamma ham bilmaydi. Suv bitta idishda turadi. Ichmayotganim esa sezilmay qoladi. Endi sababini aytaman. Men seni tishlayman, chunki hislarim ortib ketadi. Like bos, obuna bo'l va mushuk boqadigan birodaringga.